Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari. Akalar, biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'qituvchilar qishlog'i Saroy qishlog'idan bugun Doniyorjon ukamizdan sotiladigan yosh hunarjilarimiz bor. Ularni qo'ldan kelgancha narx-navosini yoritib beramiz. Bugun biz seshanba kuni video syomkalar tayyorlayapmiz. 30-iyul kuni e'tiborlaringizga 31-iyul kuni havola qilamiz. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanasiz. Bungacha bu mollar davolasa bozorga chiqmaydi, to'g'rimi? Assalomu alaykum, Ramazon aka, keldingizmi? Omon bo'lsiz, sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Xudoga shukr aka. Bugungi nech bosh endi? Bugungi aka, xudo xolasa 10 bosh. 10 bosh. Yemoqchimoqlari? Yemoqchimoqlari xudo xolasa sinovdan o'tgan. Keyin uchun sinab oldik. Ko'rsatib ham qo'yavering. Pristi o'zini yeyapti, quruq pristi yeyapti hozir. Yaxshi. Yemoqchimoqlari? Yeyish ishlari quruq pristi yeyishyapti aka. Qani metr bo'lsa bir o'lchab qo'yaylik. Yosh o'yinlari necha oydan necha oygacha bu yerda unajilar? Xo'p, aka, mana shu ikkalasi 4 oy 5 oylik. Bu yog'i 6 7 oylik uzoq. 1 yoshgacha bormi? Ha, 1 yoshga borib bo'lmaydi. 10 oylikgacha. O, shu oxirida ikkita kattaroq bor. 10 oygacha. Ha, 10 oygacha bor ekan. Holatiga qarab baholasa. Yaxshi. O'lchab qo'yinchi. Bitta aylantirib, aylantirib ko'rsatib ko'raman. Hop. 1 metr. 70, 97. Ha, bir rasa chiqib bormayapti. Bo'ldi. 97 deng, hop. 95 plyusga olasin. Bunisi. Bir metr. Bir metr. Kichiklari shunaqa. Bitta-bitta aytasizmi, optimal aytasizmi? Hop. Mana shu ikkalasiga aka. Doniyorjon, menga qarang. Bo'ladiganini aytavering. Yopishtirib aytavering aka. Bo'ladiganini. Iloji bo'lsa sotiladiganini ayting. Hali odamlar hech pul beradi ekan demasdan shart-shart bo'ladigan necha 6 million so'mdan berishaveradi aka. Ikkalasiga. Ikkalasiga. Aha. Kelishtirib beraman. Narxi yengil. Ikkalasining narxidan birontasiniki baland bo'lsa aytib keting. Telefon bilan. Bunisiniki sal balandroq. Ha, 60 nisbatan unga nisbatan. Ha, buniki balandroq. Hech pul. Hop, buni o'ziga 60 berishaveradi. 63. 3 6 million 300 unisi 6 million. Kami bor. Kelishtirib beraman. Buga 6. Hop. Bunisini. Arkadaşlar ham o'ta go'zal narsa. Tuyoqlari ham yaxshi. Hop, buni bo'yi, xudo xolasa 1.8, 1.7. 1.7 chiqyapti. 1.6, 1.7. Hillis minus endi metrda olib. Chapcha qavatasi bo'ladi endi. Hozir metrda sotilmaydi mol, lekin hali videoda katta yo kichkina ko'rinmasin deb o'lchab qo'yilyapti. Holat yaxshi. 1.5 plyusga bu ham ketaversin. Hop. Bularning narxi aka? Bitta o'zi? Bitta o'zi. Nech pul aytaman? Buni ham aka 67 dan beraveraman. 6 million? 6 million 700 berishaveradi. 6 million 700. 700. Nimaga naringa qarang, endi nisbatan bu uzunroq ham gavdaliroq. Demoqchi bo'lgan yemga ham tashlasa bo'laveradi. Yemga tashlasa bo'ladi. Bo'laveradi. Bularni ham bo'yi shunaqa. Bir xil, bir, ikkita, mana uchta, to'rttasiniki bo'yi bitta. Mana uni ham qo'shaylik. Qani? Bitta kattasi bor ekan. Ha, bitta suyakliroqi bor. Hop, mana yaqindan ko'rsatib qo'y. O'lchab turingsiz. 1. Mana bu 2, 3, 4. Bitta kattasi bor ekan. Ha. Nech chiqdi? Nariganiki 1.13 chiqyapti. 1.6. 1.6. 1.13gacha. 1.13gacha. Aha, puli chiqdi. Nech pulni aytaman bular? Yopishtirib aytaman. Bo'ladigan. Yopishtirib so'ramayapman. So'ramagandan keyin yengil aytavering. Hozir meni so'raydi deb ana qilmang. Ya bo'ldi aka, xudo xolasa. Mana shu 1 2 3 4 tasini aka bir joyga bo'lsa 67 dan berishaversin. 6 million. 6 million 700 dan bir joyga bo'lsa. Hop. Tanlab olishga bo'lsa, aka 6 million 900 dan. Bittasi bor ekan. Ha, 7 million emas, 6 million 900. Kami bor. Yaxshi, aytilgan. Kelishtirib beraveramiz. Buni bitta qoldi, ikkita, uchta. Uchta qoldi. Aha, nech bo'ldi? Hop. Kuningiz yoshdan kattaroq ekan, shoqlari ham. Ha. Rivojlanib, chiroyli bo'lib chiqib qoldi. Buni ham bo'yi pastda shunaqa. 1.6, 1.7 chiqaveradi. 1.6. Lekin
Anun sen yuqona mana. Buni sifati bor. Sifati bor. Boqay degan, tisiga qissa bo'laveradi degan. Qancha? Xo'p. Buni ham narxi o'shanda aka. 6 million 700 ming deb so'radi. Bu taraflarni biz arzon qo'yib lekin. Qo'yib, zo'r. Tavakkal. Mana des. 6 million. Barakasini bersin. Kim olsa ham mazza qilib boqadigan. Mashhurlarni olgan odam mudoxilasi yutadi akalar. Mazza qilib boqsin. Kichkinalarga nisbatan solishtirib aytyapman, mana ularni narxi zo'r ekan kichkinalarga. Obunachilar mazza qilsin. Ketdi qani. Xo'p. Bu ikkita chicha kattaroqimiz bor, bo'ylari. Biri 10 chiqib qoladi. Semizroq. Bu yetib bor ozgina. Xo'p. Rahmatjon aka, buni bo'yi. Yo'q, undan balandroq. Ozgina. Bosh, bosh. 1.98. 1.8, 1.9. Plus minusini agar juda hali metri zarurat bo'lgan odamlar bo'lsa, o'lchatib olsalangan. Mana aka yaqinroqdan ko'rsatib beraman. 11.12 chiqyapti. Kichkina hali ko'z bilan ko'rib tafovut qila olmaymiz, lekin mollar katta narsalar. Xo'sh, hech bilmay aytaman. Aka, mana shu ikkalasiga bir joyga bo'lsa 7 million 400 dan qilib beraman. Ikkalasini. Ikkalasini tanlab olishga bo'lsa, aka 7 million 600 dan. Narx qo'y. Tanlab olar 7 million 600. Ikkalasi bir joyga bo'lsa 7 million 400. Hozir men olti tarafidan ham o'tib ko'rsatasiz. Oldilarini ham ko'rsatavering. Bunga kalkulyatorga tushib turing-chi, nech bundanga tushadi. Hammasi bir joyga. Ungacha ko'rsatib turaman. Ana kalkulyatorga tushib Üçte. Ben telefon çıldı. 10 değil. Ben... Yemişler yaşa da kalası. İştehler yaşa. İştehler zor. Bir artası bir nuşku çıkar başka kıyan görmedi. Görünmegen keserliler yokmuş ki. Kanaka keserliyle ki? Görünmeyi bizge görünmegen. Yo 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 yo. Ona ona keserliyle görünme. Alamadı yem çıkmadı ona keserliyle. Demek sağlam. Xudo xolasa mollar sog'lom. Xolasi qarab ehtiyot qilib. Boqsangiz yaxshi. Endali issiqqa baylab qo'ysangiz, hozirgi kunda eng global muammo issiq bo'lib turibdi. Issiqdan saqlansangiz, mana tanajon. Xolat bo'lishmasa, xudo xolasa. Optim bahosini ayting, nech bo'lgan? Optim bahosi 10 tasini bir joyga olishadigan bo'lsa, hammasi aytilgan narxdan 200 mingdan har bittasini tushib beraman. 200 mingdan. 200 ming so'mdan tushib beraman. Bilaveradimi? Obunachilarni nazar qilsin. Har birida 200 mingdan tushib berilyapti akalar. Ko'rib, hisob kitob qilib ko'ringlar. Haligi shablonga tashab ko'ringlar. To'g'ri kelsa, 4 tasini oling, 5 tasini oling, 10 tasini oling. Men qarang, optimga endi ko'proq olishga imkoniyat kamlar bo'lishi mumkin. Hop. Endi hamma ham 10 ta 15 ta mol ola olmaydi. To'ppa-to'g'ri aka. Ichi bir 3 ta 3 ta yoki 2 ta 2 ta ham optim bahosi bering. Kelishtirib beraman aka. Aytilgan narx nima bo'lib qolmaydi? Narx muhim emas. Muhim bo'lib qolmaydi aka, xudo xolasa telefon qilishaversin, bo'lmasa adresni beramiz, kelishadi. Xotirjam kelishib, xotirjam savdolashib, ha, nima qilishaveradi. Akalar mana ustida kelib savdolashib, bemalol olaverasiz. Har safar bo'ladigan narxini ayting deyman, lekin bo'ladigan narxi ham baribir insonni, baribir o'zbekchilik. Xayr bo'ladi aka. To'ppa-to'g'ri. So'rasa, baribir so'raydi odam, shunaqa. Nomerlar aytib qo'yingchi. Nomerlarimiz 94 kodi bilan 436 73 00. 90 lik kodi bilan 696 06 94. Telegram, WhatsApp bor. Telegram, WhatsApp bor, xudo xolasa. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, o'sha mashhur saroy. Saroy qishlog'i, Toshloq mahallasi. Davon ko'cha deydi, Toshloq mahallasi Davon ko'cha. Shunday pastga tushganda chap qo'ldagi birinchi yangi qurilgan molxonada turibdi mollar. Hammaga omad, salomat bo'ling.